Imom al-Buxoriyning qabriga tizzalab, emaklab yetib boraman. Ha, do'stlar, bu voqea o'tgan asrning 50-yillarida sodir bo'lgan. Ya'niki 1950-yillardan boshlab arab davlatlarining neftiga bo'lgan muhabbat SSSR davlatini ham chetlab o'tmadi. Ya'niki arab davlatlaridagi neftga SSR ham qiziqib qoldi. Shu fursatdan foydalanib SSR xayoliga keldiki, arab davlatlari bilan yaxshi bir chiroyli munosabat o'rnatish. Bu davlatlardan birinchisi Livan edi. Qarabsizki, do'stlar, SSSR va Livan davlatlari o'rtasida yaxshigina aloqa paydo bo'ladi. Ya'niki 1956-yilda Livan davlatining siyosat va jamoat arboblaridan biri Shayx Nadim al-Jisr SSSRga tashrif buyuradi. Lekin Kremlning rejasi shunday ediki, u insonni faqatgina Kiyev, Yalta, Sochi kabi shaharlarga olib borib, mehmon qilib, o'sha yerlarni ko'rsatish, aylantirish edi. Lekin u insonning asosiy maqsadi Imom al-Buxoriy mangu qo'nim topgan u insonning qabrlarini ziyorat qilish edi. U insonga aytishadiki, yuring, sizni Kiyevga, Yaltaga, Sochiga olib boraylik. U inson aytadiki, menga Kiyev, Yalta, Sochi kerak emas, menga Imom al-Buxoriyni qabrini ko'rsatinglar. Shayx Nadim al-Jisrning bu gaplaridan keyin SSR davlatini boshi qotib qoladi. Agar, deydi, bu insonni biz iltimosini qanoatlantirmasdan Livanga qaytarib yuboradigan bo'lsak, diplomatik aloqalar, ana bu neft o'lgur rasvo bo'lishi mumkin. Shunday ekan, O'zbekistonga tinchgina olib boramizda, Imom al-Buxoriyni qabrini ko'rsatamiz. Toshkentga chiqishadi SSR davlati. Toshkentdagilar aytishadiki, Imom Buxoriy deb atalyapti. Ya'niki bu insonni qabri Buxoroda bo'lsa kerak. Buxorodagilar aytadi, bizda unaqa qabr yo'q. Давайте Samarqanddan so'rab ko'raylik. Samarqanddagilar, ha, bizda bor, lekin xaroba, dahshat. Tushunyapsizlar, a? Imom al-Buxoriyday insonni qabrini qayerda ekanligini bilmaslik bu o'sha davr uchun sharmandagarchilik. Xayriyatki, qabr qayerda ekanligi ma'lum bo'ldi. Samarqand shahridan taxminan 15-20 km uzoqlikdagi Payariq tumanidagi Xartang qishlog'ida. Aynan mana shu yerda. Lekin haqiqatdan ham xaroba, atroflar chakalakzor, qo'pol qilib aytganda musorxonadan battar joy bo'lgan. Tartibga olishga 1-2 kun yetmasdi. Lekin ular vaqtni cho'zish yo'lini o'ylab topishadi. Ya'ni kim o'sha Nadim al Jisrni Moskvadan Toshkentga samolyotda emas, poyezdda olib kelishni maqsad qilishadi. 4 kecha, 4 kunduz poyezdda yurib, Toshkentdan Samarqandga, keyin yana bir kun samolyotda uchib kelgan Shayx Nadim al Jisr janobi oliylari judayam tarixiy obidalarga, ziyoratgohlarga qiziqadigan inson bo'lgan. Shohizinda ziyoratgohida Hazrat Qusam ibn Abbos haqlariga Qur'on tilovat qiladi va kechqurun, kech botganda meni Imom al-Buxoriy qabrlariga qachon olib borasizlar deb delegatsiyadan so'rab qolishadi. Ular xayriyatki deyishadi, kech tushdi, qorong'i bo'ldi. Bu insonni ko'zini shamg'alatib o'sha yerga olib boramiz. Lekin u yoq hali tartibga kelmagan edi. Bundan Samarqand, Toshkent, SSSRdan, ya'ni kim Moskvadan juda ham qo'rqib turishgandi. Uf, sharmanda bo'lamiz, parod bo'lib qo'yamiz deb. Manzilga yetib borishadi, ya'ni kim qabr joylashgan joyga. Mashinadan tushishi bilan Shayx Nadim al-Jisrning yuragida kuchli bir hayajon paydo bo'ladi. Qabrga qancha masofa qolganligini bilgach, yerga tizzalab oladi va yerni o'padi. Qabrgacha emaklab yetib boradi. Qabr oldiga yetib borganlarida yana yerni o'padi va ertalabgacha qabr oldida ertalabgacha Qur'on tilovat qilib chiqadi. Tun degan narsa abadiy emas-ku, do'stlar, tong baribir otadi. Shayx Nadim al-Jisr shuni anglab yetadiki, bu insonni atayin ko'zlarini shamg'alatish uchun, qabr atrofi xaroba ekanligini bildirmaslik uchun qorong'i paytda olib kelganligini. Qarasa, qabr atrofi haliyam xaroba, judayam qarab bo'lmas ahvolda. Shayx Nadim al-Jisr bu holatdan judayam ta'sirlanib, ko'zlariga yosh olib Toshkentga qaytadi. Toshkentga qaytishi davomida hech kimga gapirmaydi, bir so'z demaydi. Bu holatni chuqur o'rgangan shoir Xurshid Davron shunday yozadiki, Shayx Nadim al-Jisr Toshkentga yetib borganda Toshkentdagilardan shunday iltimos qiladi. Qabrni men shunaqangi bir radiusda kovlab olayda, Livanga olib ketay. O'sha kovlab olingan radiusdagi tuproqning og'irligi qancha bo'lsa, o'sha og'irlikka teng miqdorda men sizlarga oltin olib kelishga va'da beraman. Do'stlar, ko'rib turibsizlar. Alhamdulillah, mashalloh, hozirgi Imom al-Buxoriyni qabrlari majmuasi qanaqa ekanligini. Shunaqangi darajaga kelishiga sababchi bo'lgan insonlarga minnatdorchilik bildirgan holatda Imom al-Buxoriyni kimligini, bu insonni ta'riflashga so'z ojiz. Islom dinida Qur'oni Karimdan keyingi o'rinda turuvchi manba hadislar, jigarlar. Ana shu hadis ilmining sultoni, bizgacha eng ishonchli sahih hadislar yetib kelishiga sababchi bo'lgan inson Imom al-Buxoriy. 600 mingdan ortiq hadisni yoddan bilgan. Al-Jomi as-Sahih. Kitobining muallifi. Bu insonga bundan ham ortiq ta'rif berardim, lekin qalblarim yayrayapti to'g'risi, do'stlar. Qalbimda quvonch. Bu majmuani ko'rib, mashalloh.